Bismillahirrohmanirrohim. Fe'l hallari. Masdardan olinadigan fe'llar 7 xil bo'ladi. Buni avvalgi darsda o'tdik, to'g'rimi? Birinchisi moziy. Moziy nima degani deyilsa, ish harakatining o'tgan zamonda bajarilganini bildiradi. Masalan, kataba yozdi. Yoki katabtu qilaylik. Man yozdim. Yozib bo'ldim. Ish harakatining o'tgan zamonda bajarilganini bildirdi. Ikkinchisi muzoriy. Ish harakatining hozirgi zamonda bajarilayotganini yoki kelasi zamonda bajarilishini bildiradi. Masalan, aktubu yozyapman mana. Yoki esa aktubu kelajakda yozaman. Uchinchisi jahd ish harakatining o'tgan zamonda bajarilmaganini bildiradi, ya'ni o'tgan zamonni inkori. Masalan, katabtu men yozdim bo'lsa, lam aktub men yozmadim bo'ladi. Faqat oldiga lam olib kelamiz. Lam harfini olib kelamiz va muzori fe'lini olib, yaktubu bor-ku, oxirini yaktubi qilib lam sukun qilib qo'yadi. To'rtinchisi nafiy, ish harakatining hozirgi zamonda bajarilmayotganini yoki kelasi zamonda bajarilmasligini bildiradi. Masalan, la aktubu yozmayapman yoki yozmayman. Beshinchisi amr hozir ish harakatini bajarishga buyruq ma'nosini bildiradi. Uktub yozgin. Oltinchisi amr g'oyib ish harakatini bajarishga buyruq va istak ma'nosini bildiradi. Ya'ni bu amr g'oyib degan uchinchi shaxsga buyruq beriladi. Liyaktubi yozsin deyiladi. Yettinchisi nahiy ish harakatini bajarmaslikka buyruq qaytarish ma'nosini bildiradi. Nahiy qaytaradi. Masalan, la taktubi yozmagin. Xo'p, endi bittalab o'tsak kerak. Birinchisi o'tgan zamon fi'lun madin deyiladi. Akala yedi mana. Yedib bo'lgan. Ovqatini yeb bo'lgan. Masalan, akaltu ovqatimni yeb oldim. Akaltu yeb oldim. Xo'p, hozirgi zamon mana ya'kulu yeyapti, yeydi mana. Hozir yeyapti yoki ozginadan keyin yeydi. Mana uchinchisi fi'lu jahd. Jahd fe'li masalan ma akala yemadi yoki lam ya'kul yemadi. Lam olib kelinadi. Muzori fe'liga faqat oxirini sukun qiladi lam. Moziy fe'liga mana bu holat ham bor. Man olib keladi. Masalan, aka yedi bo'lsa, akala yedi bo'lsa, uni oldiga man olib kelsak, yemadi bo'ladi. Xo'p, keyingisi nafiy, fi'lu nafiy. La ya'kulu yemaydi. Tushunali? La yaktubu yozmaydi, la yaftahu ochmaydi. Xo'p, amr fi'lu amrin, buyruq. Li ya'kul. Bu yerda amr hozir qolib ketibdi shekilli. Ha. Amr hozir bor. Fi'lu amrin. U kul bo'ladi. Mana buni olib tashlaymiz. Kul yegin degani. Li ya'kul bu amr g'oyib. Uchinchi shaxsga yesin. Mana otasi onasiga qarata o'g'ling yesin deyapti. Tushunali? Yesin. Onasi orqali buyuryapti. Ani endi to'g'ridan to'g'ri buyursa kul bo'ladi. Yegin o'g'lim bo'ladi. Kimdir orqali buyruq berilsa liya kul yesin bo'ladi. Liya kutub yozgin bo'ladi. Yozsin bo'ladi. Agar to'g'ridan to'g'ri u amri hozir bo'ladi. Ya'ni fi'lu amr, amr buyruq fe'li u kul yegin bo'ladi. Amr g'oyib bo'lsa u uchinchi shaxsga buyruq bo'ladi. Yesin. Xo'p, nahi la ya'kul yemasin. Ya'ni endi bunda esa otasi onasiga aytyapti. Yemasin o'g'ling. Tushunali? Xo'p. Bugungi darsimiz shundan iborat, shu yetadi. Keyin davom ettiramiz.